Jingelikda bittada yo'yib yuborishni sizlarga o'rgataman. Ozgina namroq holati bo'lishi kerak-da. Bundan keyin soch qaysi tarafga taralsa, o'shani diagonal tarafiga tarayamiz. Mana yon tarafga tarab bo'ldi, endi buni shu turishida orqaga taraymiz. Hammasini orqaga tarab bo'ldik, endi taraymiz. Shunchaki o'zini taraydigan tarafiga tarab qo'yamiz. Bu soch o'zi avtomatik tekis bo'ladi. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab qolamiz.